Assalomu alaykum aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun xudo xolasa inshaalloh sizlarga original bo'lgan TX 7 TX motobloklarimizni obzorini qilib o'tamiz. Bu TX motobloklarimiz boshqa motobloklarga nisbatan, arzonroq motobloklarga nisbatan ancha aqlli va baquvvat ishlangani uchun farq qiladi. Bu TX motobloklarimiz Germaniya standarti asosida ishlangan. Bu TX motobloklarimiz ishlash prinsiplari juda baquvvat ishlangan bo'ladi. Chunki motoblokda masina datchiklar va sifatli korobkalar va sifatli balonlar qo'yilgan bo'ladi. Ishlashi ancha baquvvat ishlangan bo'ladi. Arzon motobloklarga kelasizlar, mana masina datchiklar bo'lmaydi. Chunki korobkalar ham oddiy korobka qo'yilgan bo'ladi. Bularda to'g'ri arzonroqlarda sal oddiy ozroq korobka bo'ladi. Qimmatroqda originallarda sal yaxshiroq korobka bo'ladi. TX motobloklarimiz germanskiy standart asosida ishlagan uchun haqiqiy fermani moli uchun bemalol ko'rishingiz mumkin. Baklariga va korobkalar jihatlariga o'yib yozilgan bo'ladi. Akalar, sizlarga maslahat berib qolamiz. TX motobloklarini hozirgi kunlarda skidkada bo'lib qolgan. Skidka narxlarida qilib beryapmiz. 3 million 600 ming so'mdan kelib, like, podpiskani ko'rsatib kelgan insonlarga yana ham chiroyli narxdan qilib beramiz. Chunki to'g'ri 3 million so'mdan arzon motobloklarimiz bor, 2 million 700 ming so'mdan bor. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Cho'ntagingizga qarang. 3 million 300 ming so'mligi bor. Bozorlarda mana shu 2 million 700 minglik motobloklarimizni 3 million 2 million 900 qilib sotishayotgan ekan, 2 million 700 ming so'mdan xarid qilasiz va 3 million so'mlik motobloklarimizni xarid qilishingiz mumkin. 2 million 800 minglik, 2 million 900 minglik, 3 millionlik hamma tur motobloklarimiz mavjud. Kelib cheklanmagan miqdorda o'zingizga xohlagan turda xarid qilishingiz mumkin. Endi bu TX motobloklarimiz sifat jihatdan boshqa motobloklardan ancha aqlli bo'lgani uchun, chunki tezligi jihatdan, ishlash prinsipi jihatdan ancha yaxshi ishlangan. TX motobloklarni ishlatayotgan akalarimiz o'zi yaxshi bilishadi. TX motobloklari ancha sifat jihatdan ancha baquvvat ishlangan bo'ladi. Chunki biz bekordan bekorga sifatli motoblokni yaxshi reklama qilib aytamiz, chunki erta bu motoblok ish beradi. Misol bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana orqa taraflarda ham ko'rasiz. Orqa taraflarda TXda qopqoqlari temir qopqoqlardan yopiladi va yana sifat jihatdan ishlagan masina datchiklar qo'yiladi. Ko'rganlarda bloklari yaxshi bloklardan yopilgan bo'ladi. Ishlash prinsipi frezerlari 70, 50, 90 agatlarga bemalol tushadi, chunki frezerlar bo'linib tushadi. Hamma qulayliklarga ega bo'lib kelgan. Misol oddiy motobloklarimizni ham yomonlamaymiz, chunki TX motobloklar 2 yil ishlasa, misol uchun 2 yil sizga xizmat qilsa, endi bu ham sal kamroq xizmat qiladi, lekin shunga qarata bu ham normalniy bo'ladi. Endi sizlarning o'zlaringizni ishlatishlaringizga ham bog'liq. Biz motobloklarni olishda maqsadimiz sizlarga bir yaxshisini tavsiya qilish bo'ladi. Toshkent shahri Arqilo bozoriga kelasiz. M39 katta trassadan bo'yidan Optim bazadan, Optim narxlarda motoblok, drabelkalar xarid qilishingiz mumkin. Halqa mana drabelkalarimizdan katta partiyasidan bor. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Drabelkalarimiz juda katta partiyada 2 milliondan tortib to 3,5 milliongacha lenta ishli 4 million so'm lentali drabelka, 14 pichoqlik lenta ishli drabelka apparatlarimiz yetgan. Katta partiyadan kelib xarid qilishingiz mumkin. Benzopilalar, suv nasoslar, instrumentlar hamma turidan mavjud. Like, podpiskalarda bosib qo'yishni unutmang. Har qan jonlaringiz sog' bo'lsin. M39 katta trassa bo'yicha Arqilo bozor S1 magazin. Telefon nomerlari qoldirganmiz. Telefon qilib lokatsiya bemalol tashlatib kelishingiz mumkin. Jonlaringiz sog' bo'lsin.